Ziyoli oilaga turmushga chiqqanman. O'qimishli, ziyoli o'zimman. Chunki o'qimishli, ziyoli oiladan bo'lganligim sababli. Endi xo'jayinim 3 to'ydan keyin ozgina o'zgarib qoldilar-da. Bir vaqt o'tib, birinchi farzandimdan keyin o'zgarib qoldilar desam ham bo'ladi. Ikkinchisiga homilador bo'lib qoldim. Shu homilador bo'lgan paytimda hech qanaqa menda belgi bo'lmagan. Ko'rikdan o'tib, uchotga turish kerak endi. Shu bahonasi chiqib, ma'lum ko'rikdan o'tgandan keyin ma'lum bo'lgan qonimda shu narsa chiqib keldi. Ya'ni OIF infeksiyasi chiqib keldi. Endi bu narsaga gapiradigan bo'lsa juda ham bir yomon qattiq ta'sir qiladi. Urush janjal. O'ziga yarasha endi o'zbekchiligimiz baribir qaynanam qaynatali va boshisida boshlandi keyin. Qaynanamiz endi baribir qaynata boshimda bor. Sizda degandek bo'ldi-da endi. Men birinchi farzandim sog'lom. Hozirga men ikkinchi farzandim ham xudoga sog'lom tug'ildi. Demak, ayb menda emas edi-da. Ya'ni kim u o'sha men bu narsa keyin surishtiruv ishlari bo'yicha gaplashib boshqa qilgandan keyin bilindiki, xo'jayinimda shu sal yurish tartiblari o'zgargan ekanda endi. Shar'iy nikohlarga bir ayol olgan ekanlar. Uni hech kim bilmagan. Bu ayoldan ham tekshirsa, bu ayoldan chiqdi. Boshida rosa qiyin bo'lgan. Davolanishni boshladim. Ya'ni tibbiy ko'rikdan polni o'tgandan keyin shu dorilarini vaqtida muntazam ichishi. Davlatimiz tarafidan bu narsaga ta'minlangan ekanda, men bu nima desam ekan dorilarni o'z vaqtida ta'minlab berish tekinga bepul. Bu virus inson organizmini immun tizimini shikastlaydi. Savol beryapti, u kasal bo'lib boshqalar yuqishi mumkin, lekin buni yuqish yo'li nimada? OIF bilan OIDSni farqi nimada? Shuni ham bilib olsak. Yana bitta narsani o'ylab siqilib o'tiribman hozirki, shuni ataylab yuqtiradiganlar ham bor ekan. Kunlardan bir kuni do'stlarimiz bilan G'ijduvon tumanidagi tungi klublardan biriga dam olishga bordik va bu qiz bilan xuddi o'sha kuni tanishdim. Bugungi mavzuyimiz muhim. Muhim va jiddiy mavzu. O'sha haqida gaplashishimiz kerak, gapirmasak bo'lmaydi. Ko'p gapirishim mumkin, lekin hammasi umumiy manfaat uchun. Va yana bir bor eslatib o'taman, bizga izohlarda, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda izohlar qoldiring. Bu dialog bo'lishi kerak. Fikrlar, e'tirozlar ham bo'lishi mumkin, savollar bemalol yo'llayvering. Biz esa boshladik. Boshladik. Assalomu alaykum. Soat 20:00 va Milliy TV'da gapirmasak bo'lmaydi. Bugungi mavzu murakkab mavzu. Shaxsan men o'zim ham ko'p o'ylantiradigan mavzulardan biri, u ham bo'lsa OIDS va OIV. To'g'rimi? Mana shunday aytsak to'g'ri bo'ladi. Kasalliklari desak bo'ladimi buni? Yoki sindrommi bu? Odam immunitet tanqisligi virusi OIV. OIDS bu orttirilgan immunitet tanqisligi sindromi. Bu sindrom. OIV infeksiyasi. Ha. Ya'ni endi biz tomoshabinlar ham bilib bo'ldi gap nima haqida ketayotganini. O'sha ruschalar biz speed deymiz yoki yana VIH deymiz. VIH va speed bor, ular o'xshash, bir-biriga yaqin holatlar, ya'ni bog'liq. Bir-biriga bog'liq, lekin ko'ryapsizmi mana, men ko'p adashyapman-da, ya'ni adashish oson. Ya'ni bu ko'p qandaydir afsonalar ustiga qarashlar, nimadirga ishonishlar, stereotiplar ustiga qurib tashlanganda, qanaqadir bir tushunarsiz narsaga yoki qo'rqinchli narsaga aylanib qolgan. To'g'ri, o'sha bilamiz, 1980-yillarda katta xavf bilan kirib keldi, ommalashdi, o'sha AQShda asosan, keyin boshqa mamlakatlarda ham, o'sha 90-yillarda ham va hozir menimcha o'sha tibbiyot ham rivojlanib, holat biroz boshqacharoqdek. Xuddiki biz ushbu mana shu holatlarni nazorat qila olayotgandek, ya'ni raqamlarni demoqchimanda. Mayli, keling bir chekkadan boshlaymiz. Avvalo, OIV va OIDS ular o'zi nima? Bu demak, yuqumli kasalliklar toifasiga kiruvchi yuqumli kasallik, ya'ni virus, virus chaqiradi. Bu virus inson organizmini, immun tizimini shikastlaydi. Immun tizimini. Immun tizimini. Bilamizki, inson organizmida har xil sistemalar bor. Masalan, yurak qon tomir sistemalari, yana suyak tayanch sistemalari va immun tizimi bor mana oddiy qilib. Shu immun tizimidagi, demak,
immunitetni shikastlaydi va inson organizmini demak qamrab oladi. Demak va ko'p hollarda mana shu ahvol og'irlashi, sog'liq og'irlashi bu virusning to'g'ridan-to'g'ri hujumi emas, balki shunchaki oddiy qandir kasalliklar yoki bir tanaga kelgan jarohat bitmay qolishi, o'shani asoratidan, shundaymi? Endi kasallikni yashirin davri masalan 3-6 oydan 10-15 yilgacha davom etishi mumkin. 10-15 yilgacha yashirin davri. Yashirin davri. Bu vaqt oralig'ida bemorni hech narsa bezovta qilmasligi mumkin. Hech kim bilmasligi ham mumkin, yonidagi ham o'zi ham bilmasligi. Oyi infeksiyasi borligi, demak, aniqlanadi. Agar bu davrda aniqlanmagan davrda yuqtirishi mumkinmi? Yuqtirish juda ham xavfli bo'ladi. Chunki o'zi bilmagan holatlarda boshqa insonlarga yuqtirib qo'yish xavfi juda ham yuqori. Ayrim hollarda insonlarda shunaqa holatlar bo'ladi. Demak, insonlarda o'sha temperatura ko'tarilishi, harorat ko'tarilishi bir oylab yoki ishi tana vaznini demak kamayishi, ozishga olib kelishi, diareya holatlari va tana bo'ylab toshmalar toshishi hamda o'sha limfa bezlari kattalashuvi kuzatiladi. Shu holatlarda kuzatilgandan keyin albatta ular keyin shifokorlarga murojaat qiladi. Shu murojaat qilgan vaqtlarida demak shu oy infeksiyasi borligi aniqlanib qoladi. Ha, ana endi yuqishining xavfli tomonini aytib o'tishimiz kerak. Bu hozir savol beryapti. U kasal bo'lib boshqalar yuqishi mumkin, lekin buni yuqish yo'li nimada? Qon. Bo'ladigan bo'lsa, shuni aytishimiz kerakki, yuqish yo'li ishda. Yerdagilar u juda xavfli ekan, inson o'zi kasal bo'lib yursa-yu, atrofdagilarga xavfi yuqar-ku degan tushuncha bo'lmaslik kerak. Ha, o'tamiz. Hozir yana bir u qondan yuqadigan bo'lgandan keyin, u kasallikning yuqish nimasi ham boyagi foizi deydimi, ehtimoli? Foizmi, boyagi ehtimoli? Miqyosimi chegaralangan bo'ladi demoqchi edim. Ha, albatta, bunga hali kelamiz. Endi OIV bilan OIDSni farqi nimada? Shuni ham bilib olsak. OIV infeksiyasi dedik, shu odamning immunitet tanqisligi virusi keltirib chiqaradigan yuqumli kasallik. Dastlab ushbu virusni yuqtirib olgan odam OIV infeksiyali odam deb nomlanadi, ya'ni organizmida ushbu infeksiya mavjud bo'lgan shaxs. Endi OIDS bu OIV infeksiyasini 4-chi klinik bosqichining so'nggi terminal bosqichi deb ataymiz tibbiyotda, ya'ni kasallikni 4-ta bosqichdan iborat. 4-chi, ya'ni oxirgi klinik bosqichda, so'nggi davrida, terminal davrida organizmda ortga qaytmas o'zgarishlar, onkologik kasalliklar, undan tashqari og'ir kaxektik holat, ya'ni kuchli ozish holatlari yuzaga kelgan davrni biz OIDS bosqichi deb ataymiz. Umuman olganda ikkita termin bitta virus keltirib chiqaradigan kasallikni anglatadi bu. Ha. Bu yerda nima demoqchi shifokorlarimiz? OIV kasalligi bilan inson ko'p yillar davomida yashash imkoni bor. Lekin boyagi davolanmasa, OIDS eng oxirgi terminal stadiyaga kelish ehtimoli yuqori degan narsani aytib. Demak, OIV bilan inson yashay oladi, lekin OIDSgacha bormasligi ham mumkin. Mumkin. O'zini Xudodan bergan umr yoshini yashashi mumkin, OIDSga yetib bormasligi mumkin. Yetib bormaslik uchun davolanish kerak, davolanish kerak. To'ppa-to'g'ri shifokorlarning nazoratida bo'lish kerak. Ha, ana endi raqamlarga ham murojaat qilsak, O'zbekistonda qancha kasallanganlar aniqlangan 23-yilda oxirgacha o'sish dinamikasini ham bilishimiz mumkin. Balki o'sha jinsga ajratilganda erkaklar ayollar orasida yosh guruhlari bo'yicha ham umuman kartinani bilib olsak. Xo'p, bugungi kunda respublikamizda OIV infeksiyasi bilan 50 ming nafar shaxs yashab kelmoqda. Jinslar bo'yicha tahlil qiladigan bo'lsak, 55% ini erkaklar, 45% ini ayollar tashkil qiladi ushbu yashab kelayotgan bemorlarimizni. Kasallikni bilan yashayotgan bemorlar orasida eng yuqori foizda bu o'sha 30 yoshdan 39 yoshgacha bo'lgan kontingent eng ko'p foizni tashkil qiladi, ya'ni o'rta yoshli odamlar orasida eng ko'p tarqalgan. Nima bilan bog'liq bo'lishi mumkin bu? Bu bizga nima haqida gapiradi? Bu bizga nima haqida gapiradi? Hayot tarzi kelib chiqadi hozir baribir. Albatta. OIV infeksiyasi yana shu yuqish yo'liga murojaat qilishimizga to'g'ri keladi shu joyda. Parenteral yo'l bilan, jinsiy aloqa yo'li bilan va vertikal yo'l bilan uchta yo'l bilangina yuqadi. Boshqa holatlarda infeksiya yuqmaydi odamdan odamga. Bugungi kunda respublikamizda eng yetakchi, nafaqat respublikamiz, bu dunyo bo'yicha yetakchi yo'l bu kasallikni jinsiy aloqa, ya'ni betartib shu yerda ham aytib o'tishim kerak, betartib jinsiy aloqa yo'li orqali
yuqishi eng ko'p foizi respublikamizda bu 75 dan 80 foizgacha holatni tashkil etadi. Ya'ni aniqlangan holatlarning 75-80 foizi shu yo'l orqali. Bu ushbu jarayonda o'rta yoshdagi odamlarning ishtiroki asosiy rolni egallagani sababli ushbu yoshda kasallik ko'p. Maningcha marhamat. Ya'ni ikkita yo'nalishni aytdingiz, ya'ni yuqtirish bosqichlarini. O'sha haqida ham to'liqroq ma'lumot berib keting. Misol uchun bu bo'lishi mumkin OIV bilan kasallangan odam qonini donorni qonini sog'lom odamga quyilganda bo'lishi mumkin. Yoki OIV infeksiyali kasal odamga ishlatilgan har qanaqa teri butunligini yoki shilliq qavatlarini butunligini buzishi mumkin bo'lgan tibbiy yoki boshqa anjomlar bor. Kesuvchi, sanchuvchi anjomlardan sog'lom odamni terisiga kesilganda yoki kontakt bo'lganda ushbu kasallik yuqishi mumkin. Bu parenteral yo'l bilan yuqishi mumkin. Parenteral. Yana bittasi. Va ikkinchisi vertikal deymiz tibbiyotda yoki onadan bolaga kasallikni yuqishi, o'sha OIV bilan kasallangan homilador ayoldan kasallikni farzandiga, o'sha homilaga 3-4 davrda bo'lishi mumkin bu. Homiladorlik paytida yo'ldosh orqali, tug'ruq paytida bo'lishi mumkin agar tabiiy tug'ruq bo'ladigan bo'lsa va ko'krak suti bilan oziqlantirish davrida kasallik yuqishi mumkin. Albatta yuqadi emas. Tushunarli. Ana endi mana shu yerda endi xalqimiz orasida baribir shu qo'rquv bor. Agar kimdir OIV, OIV emas hattoki OIV holati borligi aniqlangan bo'lsa, undan darrov sarilish, ortga qochish, uni bir jamiyatdan ajratish holatlari bor-da. O'shaning uchun yuqish xavfi qanday yuqadi? O'sha bo'yicha oddiy jaydari qilib tushuntirib beringlar, xalq bilsin. Ha, demak, bu misol uchun qo'l berib ko'rishish bor. Endi qarindosh orasida o'pib ko'rishish bor-da baribir. O'shaning holatlari ular bo'yicha. Kasallik shunaqaki haqiqatda yurt xalqimizda yoki jamiyatda shunaqa tushuncha borki, OIV bilan kasallangan odamdan o'zini olib qochish, o'zini tortish holatlari bor. Bu albatta juda ham noto'g'ri tushuncha. Shu o'rinda aytib o'tmoqchiman, OIV infeksiyasi men yuqorida aytib o'tgan 3 yo'ldan boshqa hech qanday holatlarda yuqmaydi. Misol uchun, misol tariqasida jamiyatda umuman hayotda ko'p uchraydigan kontaktlarni aytib o'tam. Qo'l berib ko'rishish misol uchun, quchoqlashish, bitta idish tovoqdan ovqatlanish, bitta o'rin ko'rpada yotish, bitta misol uchun sochiq, boshqa nima deydi uni, choyshablardan foydalanish, umumiy hojatxonalardan foydalanish, umumiy hammomdan misol uchun hayotda uchraydi-da. Foydalanishda ushbu kasallik odamdan odamga yuqmaydi. Bu isbotini topgan o'zini i ushbu men aytib o'tgan yo'llar orqali hali birorta bir holat yo'qki, kasallikni yuqtirib qo'yish holati mavjud emas. Faqat bizda, balki dunyoda yo'q. Tushunarli. Demak, ana endi hozir psixologik tomoniga o'tamiz-da, odamlardagi bor baribir. Bu bergan ma'lumotlaringiz balki yetarli bo'lmasligi mumkin. Shundan kelib chiqqan holda biz hozir odamlarga qanday bir maslahat deydimi yoki ko'rsatmalar bormi? U bo'yicha nima deya olasizlar? Ya'ni yuqish yo'llaridan bergan ma'lumotingizdan tashqari qo'shimcha bormi? Bor. Masalan, parenteral yuqish yo'lini oldini olishda hozirgi kunda juda ham katta tadbirlar olib boriladi. Hozirgi kunda shu yutuqlarga ham erishdik. Ya'ni shu tibbiyotga murojaat qilganda barcha tibbiyot asbob-uskunalarini shu imkon qadar bir marotabali tibbiyot asbob-uskunalaridan foydalanishi. Uy sharoitida esa maishiy, ya'ni o'sha kesuvchi, sanchuvchi yoki tirnoq oluvchi masalan bor-ku shu asbob anjomlar ishlatayotgan holatda, demak, har bir inson individual o'zinikidan foydalanadi. Bu faqatgina OIV infeksiyasi yuqishini oldini olishda emas, balki shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilish yoki shu zibno shotkalardan foydalanayotganda o'zinikini yoki yigitlarimiz ustaralardan foydalanayotganda faqat o'zinikini. Ya'ni bu bilan bilamizki, faqatgina OIV infeksiyasi emas, boshqa qon bilan yuquvchi kasalliklarni ham yuqishini oldini olgan bo'lamiz. Tibbiyotga borganda albatta aytib o'tganimdek, bir marotabali tibbiyot asbob-uskunalaridan foydalanishi, demak, tadbir qilib o'shandan foydalanish kerak. Agar ko'p marotabalidan foydalanadigan bo'lsa, demak, o'sha kelgan klient deydimi yoki o'sha murojaatchini oldida, demak, o'shalarni ochib va o'shani sterilligini ko'rsatish kerak. O'sha bemalol so'rash kerak. Qani mana shu asbobingiz sterillanganmi deb biz o'zimiz so'ra olishimiz kerak. Men uyalaman, lekin ko'p bo'ldi, aytolmay qoldim, faqat qarab turaman ko'zimga. Yo'q, shunaqa uyalmang-da, siz so'rang shundan. Talab qilish kerak, azam. Talab qilish shart, bu sizning huquqingiz. Agarda boshqa xonada, hattoki o'sha tibbiyot xodimi boshqa xonada tayyorlab olib kelib, sizga o'sha narsani qilsa, siz yo'q, men buni olmayman, marhamat qilmang, yonimda tanlasangiz deb talab qilish huquqingizga egasiz.
Bu bizning huquqimiz har birimiz. Rahmat, rahmat. Aleksandr aka, siz endi mana bu borada azmi ko'pmi bizani tushunchamiz bor-u, lekin bu mutaxassislarga o'xshab emas-u, bilamiz-da endi oldindan eshitganmiz. O'zi bu kasallik ham bo'lmagan-ku o'zi asli o'zi kirib kelgan bizga, to'g'rimi? Endi umuman har bir inson o'zini masalan deylik bir grippga yoki kasal bo'laman deb hech kim o'ylamaydi-ku. Yuqtirib olishi mumkin, o'zi xohlamagan holda bo'ladi-ku bu narsa. Bu baribir bizni fuqaramiz bu. Bu bizni inson, bizni vatandoshimiz kim bo'lsa ham. Shuni endi bir yaxshi kasbda bo'lishi mumkin yoki bolamiz bo'lishi mumkin, ertangi shu vatanga, yurtga xizmat qiladigan shuni chekkalab qo'yishdi. O'zi ishdan bir o'zi qolganida odam qancha siqiladi. U odamni yana shu siqilganda bu dard yana ko'proq bosib keladi. Biz shu paytda biz hammamiz birga bo'lib shu odamga dalda berib, shu odamni jamiyatdan chekkalamaslikka harakat qilishimiz kerak. Shu odam bir qanaqadir spetsialist bo'lishi mumkin, vatanga, yurtga kerakli inson bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu borada bizga albatta u odamga dalda, yaxshilik tomonini ko'proq o'ylashimiz kerak. Bilsak ham, agar shu odamni kasalligini bilganda ham. Yana bitta narsani o'ylab siqilib o'tiribman hozirki, shuni ataylab yuqtiradiganlar ham bor ekan. Buni qaraylarki, haligi hali film esimga tushdi, hali ham aytdim, hali ko'r insonga, ko'zi ojiz insonga yordam bermoqchi bo'lib, ayt, senga nima kerak? O'zing aytganingni qilib beraman desa, hamma ko'r bo'lsin degan bitta film bor. Yaratganga shukrdi. Ya'ni o'sha tomoni ham bor ekan, naqadar buni og'ir tomonlama, yuragida haligi alam bor. Alamzada odamlar ham yuqtiradiganlar ham bor ekan. Endi yuragini o'zi kasal buni, asli o'zi miyasi kasal deylik. Men baribir bilmoqchimanki, qaysi turmush tarziga rioya qilgan odamlarda kamroq. Tushundik. Hozir savolga javob berishingizdan oldin o'sha atayin yuqtirish dedingiz, shu bo'yicha lavhamiz bor. Tomosha qilaylik, keyin suhbatni davom ettiramiz. Javoblarga o'tamiz. Marhamat. 2002-yil G'ijduvon tumanida tug'ilgan qiz 11-sinfni tugatgach, oilasidagilar bilan kelishmay qolib, ana yurish-turish. O'ziga turmush tarzi ish topadi va ishdan bo'sh vaqtlarda fohishalik bilan shug'ullana boshlaydi. 2021-yilda sog'ligi yomonlashib, tuman kasalxonasiga murojaat qiladi. Zarur tahlillardan so'ng qizda OIV infeksiyasi mavjudligi aniqlanadi. Shu zahotiyoq shifokorlar uni ro'yxatga olishadi va majburiyatlari tushuntiriladi. O'zida mavjud bo'lgan infeksiyani qasddan boshqalarga yuqtirsa, jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan javobgarlikka tortilishi haqida ogohlantiriladi. Biroq qiz o'zi tanlagan yo'lida davom etadi. Ya'ni u pul evaziga erkaklar bilan jinsiy aloqaga kirishib, afsuski bunday vaziyatda sheriklaridan kasalligini yashirib keladi. Kunlardan bir kuni do'stlarimiz bilan G'ijduvon tumanidagi tungi klublardan biriga dam olishga bordik va bu qiz bilan xuddi o'sha kuni tanishdim. Balki spirtli ichimlik ta'sirida bo'ldimi, bu qiz bilan jinsiy aloqa qilishga kelishib oldik va undan keyin bir necha marotaba aynan o'sha tungi klubda va boshqa joylarda u bilan ko'rishib jinsiy aloqada bo'ldik. Qizda bu kasallik mavjudligini bilmasdim, to'g'risi. Bilmaganligim uchun ham himoya vositasiz bir necha marotaba yaqin aloqada bo'lganman. Qilgan ishimdan, xatti-harakatlarimdan juda ham pushaymonman o'z tengqurlarimga. Shuni aytmoqchimanki, hayotda mana shunday pala-partish hayot kechirmaslik kerak. Bilib bilmagan odam bilan jinsiy aloqada bo'lish juda ham yomon oqibatlarga olib kelishini yana bir bor aytmoqchiman. O'zini oqlash uchun qarangki, nobakor ayol mijozlarimga kasalligimni aytgudek bo'lsam, men bilan aloqaga kirishmay qo'yadi va pul bermaydi degan sababni keltirmoqda. Nahotki inson shu qadar tubanlikkacha tusha olsa, o'z nafsini qondirish, arzimagan 50-100 ming so'm pul uchun oilasi, farzandlari bor, soppa sog'lom erkaklarga bu kasallikning naqadar yuqumli ekanini bila turib qasddan yuqtirsa. Albatta, ayolning bu qilmishini ko'p pul topish, jon saqlash ilinji deb baholasak, u bilan jinsiy aloqaga kirishgan erkak lar qilmishiga nima deb baho berish mumkin? Tergov harakatlari davomida mazkur ayol 20dan ortiq erkaklarga jinsiy aloqada bo'lish orqali OIV kasalligini yuqtirganligi ma'lum bo'ldi. Tasavvur qilinga, 20 ga yaqin erkakning oilasi, guldek ayoli bor. Demak, bitta ayol va bir lahzalik ehtiyotsizlik shuncha oilaning boshiga kulfat yog'dirgan. OIV kasallik bilan insoniyat qariyb 50 yildan buyon tanish. Uning yuqumli ekanini, hayot uchun xavfli kasalligini ham yaxshi biladi. Biroq o'z nafsini jilovlay olmaslik uni mana shunday ayanchli oqibatlarga olib kelishini unutadi. Jinoyat ishlari bo'yicha G'ijduvon tuman sudida ayolning jinoiy harakatlari mazmunan ko'rib chiqildi va unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 113-moddasi 4-qismi bilan ayblov e'lon qilinib, 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi.
Ha, mana hozir ko'rdik lavhani. Odam o'ldirish bilan teng ekan-ku. Ha. Qanday qilib begona ayol bilan aloqa qilish mumkin bilmasdan turib? Ha, bu ko'rmasdan bu gunoh emasmi? Bu zino emasmi? Agar jufti halol bilan ko'ngil xushlik qilar bo'lsang, falak shohid. Malak hozir bu suhbat ham ibodatdir. Jufti halol bilan qiyin. Sen begona ayolni bilmasdan ko'rmasdan qana qilib aloqa qilish mumkin? Yo'q, qarashni o'zi ham katta bir zino. Yo bo'lmasa mana salomatingiz sal salomatingiz anchagina yaxshimiz. Shifokor borgan bo'lsa, shifokor borib ko'rsangiz, ya ertaga boraman. Ey, yaxshi borib ketaman. Ha, bu Allohning bergan salomatlik gunoh emasmi? Alloh bir bandasiga ko'p ne'mat bergan. Umr ne'mati, iymon ne'mati, boylik ne'mati, farzand ne'mati. Shularning ichida eng katta ne'mat bu salomatlik ne'mati. Ertaga boraman, indiga boraman, birga bo'lar deb turishni o'zi bu katta bir gunoh, katta bir Allohning bergan ne'matiga, salomatlikka katta bir qilgan xiyonat bu. Shuning uchun men aylaymanki, bizni azaldan ota-bobolarimizdan meros anglab kelayotgan ulumlarimizdan bittasi mana shu bir-birimizga mehr muhabbatni oqibati bo'lish, bir-biriga ezgulik qilish. Shuning uchun men aylaymanki, bugun mana shunday bizni oramizda mana shu kasalliklarning ortishi sabablardan bittasi o'sha bizni o'sha ota-bobolarimiz udumlarga keninki amal qilmasligimizmi? O'sha bizni o'sha keninki halol pokiza muqaddas oila tuzib, ana shu farzandlarga bir halol xizmat qilib, Alloh bergan umrlar savob ishlar qilmoq bizni vazifamiz emasmi? Shuning uchun aylaymanki, bu kasallikni oldini olishning katta bir sabablardan bittasi halolligimiz, pokligimiz, ota-bobodan qolgan meroslarimizga, udumlarimizga amal qilish deb o'ylayman. Rahmat uchun. Ajoyib. Qonunchilikda qanaqa bu jazo qanday belgilangan? Bir narsaga sal orqaga tariqa qaytish kerak, chunki men mutaxassislarning fikrini to'ldirmoqchi edim. O'zi asli O'zbekistonda 1999-yili mana shu OIDS kasalligining profilaktikasi to'g'risidagi qonun amalda edi. Keyinchalik mana boyagi shu kasallikka bilmay chalingan insonlarni himoya qilish, ularga ijtimoiy yordam berish, ularni qo'llab-quvvatlash, u asli nafaqat uning profilaktikasi, balki OIDS kasalligi profilaktikasi emas. Mavzuni boshida aytib o'tilganday, OIDS infeksiyasining tarqalishiga qarshi kurashishimiz kerak degan masala bo'ldi. O'shaning uchun qonunning nomi amalda 99-yil OIDS profilaktikasi bo'lgan bo'lsa, uni o'zgartirib odam immuniteti virusini tarqalishiga qarshi kurashish to'g'risidagi qonun bo'ldi. Fuqarolar bilan mahallalarga chiqqanimizda ko'proq fikrlar, nimalar eshitdikki, ular ko'proq aytdi. OIDSmi, ularni jamiyatdan chegaralash kerak. Ularning bolnitsasi alohida bo'lish kerak. Ular shahardan tashqari bir shaharda yashash kerak degan takliflar ham bo'ldi. Yakkalab qo'yish haqida. Chunki boyaga aytganda infeksion yuqumli kasallik deganda aholida shunaqa tushuncha bo'ldi, qo'rqish bo'ldi. Lekin bugun amaliyot ko'rsatdiki, mana shifokorlarimiz ta'kidlab o'tgandek, uni yuqish yo'llari aniq bo'ldi. O'shaning uchun u fuqarolar, u kasallikka chalingan fuqarolar hech qanaqa atrofdagilarga xavfli emas. Rahmat fikringiz uchun, lekin hozir mana bu vaziyat bo'yicha kerakda. Kelyapmizki, bunga chalingan bemorlarni tibbiy ko'rigini belgilab berishimiz kerak bo'ldi. Qaysi holatda ixtiyoriy, qaysi holatda majburiy, qaysi holatda g'ayri-ixtiyoriy qildik. G'ayri-ixtiyoriyga boyagi manaqa xizmat ko'rsatib yurgan, buni ham xizmat deyapti endi bugungi kunga kelib, bugungi zamonaviy tilda. O'sha xizmat ko'rsatib yurganlar g'ayri-ixtiyoriy tarzda ular mana shu ko'rikdan o'tish kerak. O'z yana bitta narsa bor. Qonunchilikda nima belgilab berdik? Mana shu kasallikka chalingan fuqaro bemor uning huquqi ham bor, uni majburiyati ham bor. Majbur o'zida kasalligi borligini aytish. Agar aytmaydigan bo'lsa, unga ma'muriy va jinoiy jazo belgilangan. Qonunchilikda belgilangan. Xo'p, hozir hammasini birma-bir gaplashamiz, faqat fikrlarimni to'plab tahlil olishim kerak. Ungacha reklamaga o'tib turaylik, men ungacha tayyorlab turaman nimalar haqida gaplashishni. Bizda reklama. Ha, mana shu joyda, ya'ni u qiz tungi klublarga borishda davom etavergan va qanaqadir ijtimoiy xodimlar yo'qmi, uni hayot tarzini o'rgangan holda aniq bilinadi-da, tungi klublarga bormoqdami, yo'qmi. Agarda jinsiy aloqaga kirishadigan bo'lsa, o'zini shu jinsiy sherigini ogohlantirish shart. Jinsiy aloqa bilan deyapsizlar. Spiris bilan deyapsizlar, qon bilan deyapsizlar. Ha, jinsiy aloqani hamma ham ko'chada qilmaydi-ku uni. Men unaqa yomon yo'lga yurmaganman, jon opajon, nima bo'ladi endi deb shokka tushib qoldi bola. Qaysidir yillari mana Andijon viloyatimizda u qon preparati bir nechta bolaga quyilib, mana shu farzandlar bugungi kunda OIDS kasalligiga chalingan insonlar bo'lib bugun hayot kechiryapti. Ularning hayoti nima bo'ladi? Ularning aybi yo'q, boyagidek tungi klubga borgan yo'q u bolalar.
biz studiyaga qaytdik va hozirgi mana shu ko'rgan lavhamiz bo'yicha, demak, mana shu qizda aniqlangandi OIDS va aniqlangandan keyin albatta o'sha ro'yxatga olinadi. U bilan mana siz aytgandek psixologlar ishlashi mumkin va ruhiy yordam ko'rsatiladi va hokazo. Nimaga shu narsa oldi olinmadi? Shu baribir bo'ldi shu narsa. 20 ta odamni baribir nima deydi, kasallantirildi. U bo'yicha kim ayta oladi? Nega unday bo'ldi? Shifokorlar tomonidan, demak, unga aytiladi. Agar huquq va aytib o'tganlardek, huquq va majburiyatlari to'liq tushuntiriladi hamda 113-chi moddaga asosan, agarda va hamda 57-chi moddaga asosan, agarda qasddan kimgadir kasallikni yuqtiradigan bo'lsa, demak, jinoiy javobgarlikka tortilishi haqida unga ogohlantirib, unga eslatmaga imzo chektiriladi. Ha, mana shu joyda, ya'ni u qiz tungi klublarga borishda davom etavergan va qanaqadir ijtimoiy xodimlar yo'qmi, uni hayot tarzini o'rgangan holda aniq bilinadi-da, tungi klublarga bormoqdami, yo'qmi, qanchalik faol ijtimoiy hayotda, baribir uni bilishi mumkin. O'sha oldin olinmagan. Undan tashqari, mana bu yigitimiz aytdilar, himoya vositasi siz jinsiy aloqaga kirishganman deydilar. Ya'ni u qiz bunga yo'l qo'yib bergan deb bilgan holda, ya'ni bu qanaqadir mana bu aytgan gaplar, ya'ni bo'lmasa pul bermasdi, albatta u bilan jinsiy aloqaga kirishim kerak edi, ishim-ku degan ma'noda uni bahona ishlatgan. Himoya vositasidan foydalanishmaganda, kerak bo'lsa, hech bo'lmaganda demoqchimanda. Va demak, tushuntirish ishlari olib borilmagan yetarli darajada, shundaymi? Yo'q, tushuntirish ishlari to'liq olib boriladi. Agarda jinsiy aloqaga kirishadigan bo'lsa, o'zini shu jinsiy sherigini ogohlantirish shart. Bu majburiyatga kiradi. Demak, endi keyingi mavzuga o'tadigan bo'lsak, biz mana Aleksandr aka juda yaxshi savol bergandilar. Qaysi guruhlar orasida? Mana 30 dan 39 yoshgacha, to'g'rimi? Ha, lekin kontingent bor-ku, hayot tarzi bo'yicha, masalan, uylanganlar, uylanmaganlar, deydimi? Shaharda, shahar chekkasimi? Kimlar asosan, kimlar orasida ko'proq tarqaladi? Dunyoda, umuman yer yuzida o'y infeksiyasini yuqtirib olish xavfiga mansub guruhlar bor o'zi. O'sha boya qo'pol qilib aytilishi fohisha desa, bu rag'batlantirish evaziga intim xizmat ko'rsatuvchilar. Ushbu guruhga kiradiganlar va inyeksiya orqali giyohvand moddani qabul qiluvchi shaxslar bor. Ular guruh bo'lib qabul qilish orqali bir-biriga qon orqali kasallikni juda ko'p yuqtirish holatlari uchragan. Yurtimizdagi epidemiya ham, o'y epidemiyasi ham aynan giyohvand moddalarni qabul qiluvchilar orasida boshlangan. Boshi 20-chi asr oxirlarida. U ham inyeksion bo'lsa. Da, inyeksiya, inyeksiya orqali. Bitta igna bilan. Inyeksiya orqali edi. Shuni aniqlashtiraylik. O'choq qatta shuni tungi klublardami, qayerda u o'sha joylarni eng joylarini aytdik. Kasallik o'chog'i aytdik. Bu kasallangan odam, u har joyda bo'lishi mumkin. Bular savollari to'g'ri, endi qayerdadir bir to'planmagan bu. O'chog'i bordir, shuni bilmaydi. Yo'q, unaqa o'choq yo'q. Bu jamiyatimizda, xalqimizda, oramizda yuribdi. Kim bilandir birga ishlaydi, kim bilandir birga o'qiydi, qayerlardir xizmat. Ularni, o'yi bilan kasallanganlarni alohida bir qaysidir huquqlardan mahrumlik joyi yo'q. Ular ham shaxs, fuqaro, buni unutmasligimiz kerak. Davlat tashkilotlari boshi ishlab yuribdi. O'sha baribir qoniqarsiz javob bo'layapti. Jinsiy aloqa bilan deyapsizlar. Spirits bilan deyapsizlar, qon bilan deyapsizlar. Jinsiy aloqani hamma ham ko'chada qilmaydi-ku uni. To'g'rimi? Joylari bordir qanaqadir. Bir chakadigan narkotik orqali, demak u ukol orqali, haligi shpris orqali shuni joylarini, bir o'choqlarini tekshirish kerakmi? Shu joylarga bir zapret qo'yish kerakmi deymanda. Shu Azamjon, mana bir biz oila ilmiy amaliy tadqiqot markazi rahbari bo'lgan davrimda biz yoshlarni hayotga tayyorlash uchun bir oy o'qitardik. Shunda doktordan ham o'tishardi ular, endi hammasi o'sha tibbiy ko'rikdan. Shunda bir vrach kirib keldilar menga, deb mana shu o'tayotganlardan OIV infeksiyasi aniqlandi. Hayron qoldim, voy, juda ham porядочный oila bu, juda ham yaxshi oilam farzandlari, ikkala o'g'li ham oliy ma'lumotli, zo'r paramedi mana dedim. Keyin sekin chaqirdim kuyovnida, shunaqa analizi chiqibdi desam, yig'lab yubordilar-da. Opa, shunaqa bo'pti, o'zim ham tushunmayapman. Men afsusdaman, nimaligini bilmayman. Men unaqa yomon yo'lga yurmaganman, jon opajon, nima bo'ladi endi deb shokka tushib qoldi bola. Shu bilan qizi ham chaqirtirdik, ota-onasini chaqirtirdik. Bu endi anonimni bo'ldi, ikkita oila o'zlari. Shunda hali qiz, men turmushga chiqaman dedilar-da yigitga. Men hayron bo'lib qoldim, de qizim o'ylab gapirib olsammisan dedim. Yo, men chiqaman, men bular juda ham yaxshi ko'raman, men ishonaman bularga dedi. Mana bular oila qurishdi, hozirda 3 nafar farzandlari bor. Bolalari sog'lom, oila juda ham chiroyli, namunaviy oila, lekin ular muntazam shug'ullanib kelishadi.
bizdagi shunaqa yoshlarimiz ko'p OIV infeksiyasi chiqib qolardi. Qayerdan? Hozir achaga qatdi deyaptilar-ku. Endi achagini bitta joyda deb faqat o'sha anaqadan deya olmaymiz-da. Lekin men deydi tishlarimni davolatdim. Opajon bir joyda tishlarimni davolatdim. Uylanishdan oldin hammasini remont qildim. Shu paytda bo'lgan bo'lishi mumkin. Bunga bir 4-5 oy bo'lib qoldi dedilar-da. Lekin hech qanaqa simptom menda sezilmagan deb. Shuning uchun hamma yoshlarimizga biz tushuntirishimiz kerak o'sha pedikurga, manikurga kiradi, sartaroshxonaga kiradi, yo boshqa narsalarga, tish doktoriga boradimi, boshqa yerga boradimi? Hamma joyda mana bu sterillanganmi, bemalol o'tiraveringmi, okey deb bir og'iz boy Azamjon uyalmandilar nimagadir. So'rash kerak bu narsani deb so'rab o'sha gigiyenalarga ham e'tibor berish kerak. Mana shu joyda jahon tajribasi qanday? Ya'ni rostdan ham men o'zim bilgan odamlar orasida ham shunday bo'lgan, o'sha stomatolog huzuriga borgandan keyin yuqtirib olingan 10 yosh bola paytida bo'lganda, u bilmagan ham keyinchalik shu ma'lum bo'lgan yoki qaysi shu doktor huzuriga borganda bo'ladi. Buning holatlar bor. To'g'ri biz so'rab olishimiz kerak, lekin bu qanaqasi? Ha, men sterilladim desa, qatan bilamiz, qatan tekshiramiz deb. Bu aytmoqchi bo'lganim, bir davlat miqyosida qanday bormi, jahon tajribasidami, bizdami, qanaqa bu kamaytiriladi, foiz kamaytirilishi mumkin. 75-80 jinsiy aloqa orqali bo'lsa, qolgan 20% yana qanchadir? Deylik, bir 10-15% mana shunday doktorlar huzuridan bo'yotdi. Endi doktorlar hech qanday xusumat yo'q, bilaman. Tushunaman, hech kim atayin qilmaydi. Lekin qandir bir davlat miqyosida qonunchilikda bo'lish kerakmi? O'zi asli mana to'g'ri, mana shu kasallikni ham bir vaqtlar bo'lgan. O'sha tibbiyot muassasasida shu kasallikning tarqalib ketishiga sabab bo'lgan vaqtlar bor. Bu achinarli holat. Qaysidir yillari mana Andijon viloyatimizda u qon preparati bir nechta bolaga quyilib, mana shu farzandlar bugungi kunda OIV kasalligiga chalingan insonlar bo'lib bugun hayot kechiribdi. Ularning hayoti nima bo'ladi? Ularning aybi yo'q, boyagidek tungi klubga borgan yo'q u bolalar. Ular o'sha zararlangan qon orqali kasallik yuqtirdi. Bular bugun hozirgi kunda 20-30 yoshga keldi. Keyinchalik nima bo'ldi? Bugun barcha tibbiyot muassasalaridagi xirurgik boyagi instrumentlari bo'ladimi, ishlatiladigan muolajalar bo'ladi, hammasi bir martalik ishlatiladigan bo'ldi. Hozir tibbiyotda oldingidek bir necha marta ishlatadigan narsalar shpritslar qolmadi. Hammasi bir martalik ishlatiladigan. Undan keyin nima bo'ldi? Hozir bemor qaysi muassasaga kelsa, birinchi kelgan kundan boshlab OIV infeksiyasiga tekshiradi. Chunki ertaga men sizning bolnitsangizda operatsiya qildirdim, mana men hozir VIH infeksiya yuqibman-ku deb bu muassasani sudga berishga haqqisi bor. Demak, shuning uchun har bir tibbiyot muassasa qanday bemor kelishidan qat'iy nazar birinchi kundan boshlab uni OIV-ga tekshiradi. Demak, qanday turdagi bemorlar? Endi ba'zi bemorlar bor, misol uchun bir necha kun qoladi o'sha kasalxonada, operatsiyaga tayinlanadi. O'sha turdagi bemorlar uchun doim o'sha, ya'ni majburiy qon statsionarga yotishga kelsa, unga сразу nima qiladi? Stomatologiya ham, mana masalan, stomatologiyada ko'proq holat bo'ldi. Haqiqatda bu mashnaqa holatlar bo'lgan, lekin bugungi kunda stomatolog qilib bildi. Bu narsa ertaga ularni javobgarlikka olib keladi. U bemorning umrini oxirigacha uning nimasini, nafaqasini, uning ijtimoiy nimasini o'sha kasallik yuqtirgan muassasa qoplab beradi. O'shaning uchun hozir stomatologiya bu masalaga juda jiddiy qaraydi. Jiddiy qarayapti, lekin normativi bormi? Biz hali ham odam faktoriga ishonib topshirmoqdamiz. Odamlar o'zi uchun aytayotdi, stomatologlar o'zi uchun aytayotdi. Normativ bormi? Albatta, Sog'liqni saqlash vazirligining buyrug'i bor. Bularga hammasiga chiqqan bularning instruksiyalari bor, yo'riqnomalari bor, hujjatlarining hammasi bor. Ishlarni olib borish kerak. Albatta bu SIS tomonidan ham, mana markazlar tomonidan ham o'sha faoliyatlari o'rganiladi. Faoliyat o'rganish davrida o'sha yerda bir marotabali tibbiyot asbob-uskunalarini yetarliligi, ularni zaxiralari ko'riladi. Hamda u yerda ishlayotgan sterilizatsiya markazlarini, OTSlarini faoliyati o'rganib, ulardagi maxsus kontrollar qo'yiladi, nazoratlar qo'yiladi. O'sha nazoratlarni kunma-kun har qo'yilgani ichki va tashqi nazoratlari bor. Bu chunki bu yerda inson omili ham bor, ham insonning hayoti turibdi. Lekin yana bir narsa bor. Nima ularni endi tushunish kerakki, qaysidir qonun yoki qoida ishlashda yana inson faktoriga biz tayana olmaymiz. Bu qanaqadir mana men har bir odam qonun buzmaydi, chunki javobgarlikni his qiladi. Lekin stomatologiya oladigan bo'lsak, deyman, mana savolim qani, savolim. Aniqlandi kimdadir Devich, u mana shu stomatologiyadan aniqlandi, mana shu yerdan tarqaldi degan narsani
topib bo'lmaydi. Ular bizdan emas deydi, ya'ni izlari yo'q. Isbotlay olmaydi. Iloji yo'q. Qaysi richakdan foydalanasiz? Shuning uchun mana vijdon richak ishlamaydi demoqchiman-da. Shuning uchun bugun stomatologiyada har bir bemor ro'yxatdan o'tadi. Bularning bu kasallikni inkubatsion periodi bor. Kasallik yuqqandan keyin bular epidemiologik analiz, epidemiologik surishtiruv yurgizadi. Oxirgi nima paytida sizda bu muolajalar bo'lgan edi deydi. Shu muolaja tsepochkasi boyi kasallikka olib keladi. Chunki bu kasallikni nazorati sanitar epidemiologik asoyishtalik qo'mitasining zimmasida va bu markazning zimmasida. Har bir aniqlangan bemorga epidemiologik surishtiruv yuritiladi. Endi mana shu darajada butun respublika bo'yicha olib borilmoqdami? Olib borilmoqda. Chekaroq joylarda misol uchun nodar sifat darajasi, nazorat darajasi pastroq emas. Hamma joyda bir xil. Har bitta kelgan bemor birinchi vrachga uchrashgan paytda ro'yxatdan o'tadi. Familiarni ro'yxatdan o'tadi. Doim emas. Yaqinda men o'zim quloqimga tomog'imga ukol bo'yicha keluvdim, kichkina shifoxonaga o'tiring, shunday qildi, shunday ukollarni urdi, tomog'iga bo'ldi. Men buni ichimanda bu antibiotik chiqarib yubordi, bo'ldi. Shu muassasani aytsangiz, biz litsenziyamiz. Nomini aytolmayman. Lekin davlat tarafidan men nimasiga aytaman, remontlarga e'tibor berdim. Ha, yaxshi ekandim. Sprit yengi ochdi, shunga e'tibor berdim, bo'ldi. Lekin mana shu Azamjon aka bitta masala, haqiqatan ham bugun boy qonunchilikda aytdim-ku, 3 ta turi bor tekshiruvning: ixtiyoriy, majburiy, g'ayri-ixtiyoriy dedik. Lekin bugungi kunda mana mutaxassislar, aholi bizga ham parlamentga ko'p murojaat qilyaptiki, ko'proq mana shu migrantlarning ichida ham chiqyapti. Migrantlarning tibbiy ko'rigini qaysidir bir yo'nalishga, qaysidir masiga, boyiga majburiy toifasiga kiritish taklifini bildiryapti. Lekin bugun bu masalani parlament ham xalqaro tajribani ham o'rganyapmiz, lekin insonni o'zini boyiga ixtiyoriyga chorlashimiz kerakda, chunki uni boyiga xalqaro hujjatlarga teskari bo'lmasligi kerak. Ixtiyoriyga deb to'pi to'raytiz. Mana men o'zim 3 yilcha avval mana shu YouTube orqali, boshqa joylar orqali ko'proq ma'lumotga ega bo'lganimdan keyin endi bir qo'rquv bosdi, deyazingda borib tekshirtirdim. Umumiy qon analiz topshirib turib, aynan bandlarni tanlash kerak ekanda, umumiy bo'lsa 100 ming, bamani bo'lsa 150 ming, agarda VICHga, o'sha OIFga bo'lsa 200 ming endi. O'shalarni tanladim. И shifokor OIFga hammi dedi. Ha dedim. Nega deb qoldi-da, ularda shubhada qanaqadir madaniyat shakllanmagan. Xuddiki u shubhaga bordi, bu sanda bordi, o'shanga kelib tekshirasanmi degan narsa bor. Yo, shunchaki dedim. Endi biroz shubha bo'l, menga noqulay, menga bosim bu. Masalan shunday. Nega shifokorlar hozircha, balki 3 yil oldin endi bu shifokorlar orasida hozir bu normal holatmi? Normal holat. Nega siz OIFga tekshirtiryapsiz degan narsalar bo'lmayaptimi hozir? Yo'q, yo'q, narsalar yo'q. Unaqa narsa yo'q. Mana shu joyda bitta narsa aytib ketmoqchiman. Mana endi guruch kurmez bo'lmaydi deganda, siz shunaqa shifokorga uchrab qolgandingiz, ma'lum darajada bilimi past shifokorga uchrab qolgandingiz. Aynan o'sha OIF markazi edi, Toshkent shahar o'rtasida. Eng asosiy olib boradigan joyi u. O'tgan kimdir majbur olib kelar ekan faqat, adashmasam. Markazda. Balki boshqa joyga borganingiz adashyapsiz menimcha. Qarang, keyin pulli degan narsaga urg'u berib ketdingiz. Respublikamizda umuman qonunchilikda ham bor bu, OIF infeksiyasiga tibbiy tekshiruvdan o'tkazish bepul. Ha, demak men xususiy qanaqadir kasalxonaga borganman. Bepul ravishda, ya'ni bundan tashqari yana bir imkoniyat yaratilganki, anonim tarzda. Sizdan hech qanaqa pasport yoki shaxs tasdiqlovchi hujjat so'ralmaydi. Har qanaqa odam borib, 18 yoshdan yuqorilar borib, o'zi hech qanaqa hujjatsiz qon topshirishi mumkin, bepul. Javobini ertasi kuni oladi. Ajoyib. Xohlagan qayerga borish kerak? Ular qayerga borish kerak? Anonim xonalar tashkil etilgan respublikamizda hamma viloyatda bor. Qayerda? Masalan, Toshkent poliklinikalari, markaziy poliklinikalar qoshida joylashgan. Markaziy poliklinika qoshida. Markaziy poliklinika qoshida ham bor, OIF markazlarida ham bor. Endi qarang, unaqa bo'lsa-chi, men o'zimni mahalla poliklinikasiga bormayman. Hozir kenayimmi, sinis ishlash mumkin-da o'tda baba. Bormayman-da. Nariga tumanikiga bor. Farqi yo'q. Bo'vradimi? Qoraqalpog'istonga borsangiz ham bo'ladi. Qoraqalpog'istonga borsangiz ham bo'ladi. Endi chunki qabulxonada ko'radi baba, anonim xonani ko'rsating deb so'rayman qaraman. Farqi yo'q, har qanday joyda. Ha, bu yerda savollar bormi? Kechirasiz, shu yerda agar ro'yxatga olinmasa, u qon keyin tahlil yaxshi chiqmasa, bu kasallikni kimga kelgan yuklanadi? Ha, buni anonim topshirdi, lekin chiqdi. Ha, mana anonim tarzda qon topshirgan odamga testdan oldingi va testdan keyingi maslahat o'tkaziladi shifokor tomonidan. Unga tushuntiriladi. Qo'liga o'ziga maxsus Unicode yozib beradi. 4 ta harf va 2 ta sondan iborat bo'ladi Unicode. Unga tushuntiriladi. Javobiga kelganingda, agar musbat chiqadigan bo'lsa, ya'ni положительный deymiz, o'sha bor degan kasallik holati chiqadigan bo'lsa, unga maslahat o'tkaziladiki, endi tasdiqlovchi, bu birlamchi screening tekshiruv. Bu anonim xonalarda o'tkaziladigan birlamchi tekshiruv.
u tasdiqlamaydi. Shunchaki bor yoki yo'qligiga ko'rsatib beradi. Ko'rsatib beradi. Undan keyingi bosqichlarda tasdiqlatish kerak endi. Tasdiqlatish uchun unga o'sha shaxsini tasdiqlovchi hujjat bilan murojaat qilish kerakligi tushuntiriladi va hujjat orqali olib, agar u kasallik aniqlanadigan bo'lsa, o'rnatilgan tartibda ro'yxatga olinib, dispanser nazoratida davolanadi. Shu yo'q bo'lib qolmasligini harakati bu shifokorlar amalga oshirishadi. Boya aytibdi-ku, analiz topshirish analizi ham tekinmi yoki? Tekin, barchasi tekin. Boya aytibdi-ku, analiz topshirishdan oldin maslahat qilinadi, aytadiki, hozir положительный chiqadigan bo'lsa, siz yana kelasiz, sizning adresingiz biz topa oladigan imkonimiz bo'ladi. Chiqmaydigan bo'lsa, siz o'zingiz bexavotir ketaverasiz deb nimani aytiladi. Chiqqandan keyin yana chaqirilgan paytda yana ular bilan suhbat o'tkazadi. Chunki buning har bosqichida bemorlar bilan o'zining taktikasi bor demoqchiman. Tushunarli. Sifatli testdan oldingi va testdan keyingi suhbat o'tkazilsa, demak bemorning ishonchi hosil bo'ladi. Ekspress testlar bor. Yana hozir mana Toshkent shahrida shu kunlarda mana biz barcha tuman tibbiyot birlashmalarida ko'chma brigadalar tashkil qildik va erta tezkor usulda shu o'y infeksiyasiga xalqimizni tekshiryapmiz. O'tdi o'sha anonim ravishda o'sha hujjati bilan ham kelib bepul ravishda topshirishyapti. Bu bo'yicha tashakkur, sizda ham fikrlar bor edi. Marhamat, shu o'rinda eshitsak mulohazalaringizni. Bu bil vatan, min al iman dedi. Vataniga xizmat qilmoq, xalqiga xizmat qilmoq, savob ish qilmoq katta ibodat. Ota-onaning duosini olib katta ibodat. Kimki bir ko'ngli buzuqning deydi Hazrat Navoiy. Kimki bir ko'ngli buzuqning xotirin shod aylagay, oncha bor kim Ka'ba vayron bo'lsa obod aylagay. Bir odamni ko'nglini ko'tar, ruhini shod qilmoq Allohning uyini Ka'batullohni tiklamoqdek katta bir savob. Shuning uchun biz kim avlodimiz? Biz Allohga ming qatla shukrki, ming yillik tarixi madaniyatga ega bo'lgan ne buyuk daholar, jahongirlar, olimi fozil fazalolar, aziz avliyoviy ambiyolar kindi qoni to'kilgan, ota bobodan ming yillardan beri meros, anani olib kelayotgan chiroyli udumlari bor, urf-odatlar bor, mehmondo'sh, mehnatkash, andeshali, iymonli o'zbek xalqini Allohga shukr farzandimiz. Biz Allohning muqaddas kitobi Qur'oni Karimdan keyin ikkinchi o'rinda turgan, Al-Sahih Al-Jomiy deb atalgan Imom Buxoriy avlodimiz. 27 mamlakatni yagona o'lkaga birlashtirib, adolat o'rnatib, inshootlar qudirib, ilm fanni rivojlantirgan buyuk sohib Qur'on Amir Temur bobo bizning bobomiz. Temurxon Nasriddin Sulton Ulug'bek, ki olam ko'rmadi sulton aningdek deb Hazrat Navoiy ta'riflab, 1018 yulduzini jamonlar ochib bergan buyuk astronom olim Ulug'bek bobo bizning bobomiz. Ming yillardan beri tibbiyoti dahos deb tan olgan Shayxul Rais bobo Ibn Sino bizning bobomiz. Rahmat. Ajoyib. Rahmat tashakkur. Rahmat sizlar uchun. Ajoyib. Ajoyib nutq uchun rahmat. Endi bizda biz xalq fikrini ham bilganmiz. Bizda lavha bor, faqat undan avval hozir bizda qisqa reklama, keyin xalqning fikrini bilamiz. Ana endi yana bir savol, ya'ni maxfiylik mumkin ekan deb gap tashirsa, chora ko'riladimi bunga? Agressiv holatga tushib qolgan bemorlar bilan individual ravishda turli yo'nalishlarda ishlashadi. Tarbiyalashimiz kerak. Bolalarimizni mahkam ushlashimiz kerak. Bu nima bu? Mana klublar nimasi uka? Oldini olish uchun tekshirtirishga borish bo'yicha yoki ehtiyot choralari bo'yicha aniq ko'rsatmalar, maslahatlar bering. Lavhani tomosha qilamiz. OIV yoki AIDS kasalligiga, ya'ni SPIDga chalinmaslik uchun nima qilish kerak? Ekologiyaga qarash kerak, keyin atrof muhitga har xil joyda ovqatlanish kerak emas. Shu keyin qing'ir qishu yo'lda yurmanglar. Bu nima deydi? To'g'ri hayot. Keyin unaqa ga borasku, zubnoyga yo bir narsaga shunda ehtiyot bo'lish kerak. Birinchi o'rinda chekishni kamaytirish kerak, ichishni kamaytirish kerak, sport bilan shug'ullanish kerak, shu bo'lmasa ertalab yurib turish kerak. O'ziga ehtiyot bo'lish kerak. Spirtga chalinmaslik uchunmi? Hozirda bo'lish kerak, har xil mana vositalardan foydalanish kerak emas masalan. Chalinmaslik uchun shu xoyolanmagan aloqalar qilmaslik kerak. Meditsina maqsadlarida sterillanmagan asborlanish ishlatmaslik kerak. Avvalambor gigiyenaga rioya qilish kerak. Endi avvalambor yoshlar saqlanish kerak. Har kimlar bilan aloqa qilmaslik kerak. Ana endi davolanishga o'tamiz. OIVga chalindi. Men kasallik emas, bu holat, to'g'rimi? Shunday desa to'g'riroq bo'ladi. Endi ularni davolash bo'yicha holatini stabil ushlab turish, bu aynan tibbiy tomondan. Keyin esa albatta psixologik tomon, ruhiy holatiga o'tamiz. Birinchi tibbiy holati qanday ushlab turilish, u bo'yicha nima ishlar qilinmoqda? Farruh aka, demak, OIV infeksiyasiga chalingan bemor aniqlanishi bilan shu zahoti hududiy OIVga qarshi kurash markazlari tomonidan dispanser nazoratiga olinadi va ushbu dispanser nazorati davomida ularga bir umr maxsus retrovirusga qarshi preparatlar beriladi. Bu ham bepul beriladi.
bu davolanish qandaydir bir statsionar sharoit talab etmaydi. Ambulatoriya sharoitida davolanadi, ya'ni ishini qilaveradi, o'qishiga boraveradi. Shunchaki preparatlarni markazdan oladi va ma'lum shifokorlar belgilab bergan vaqtda qabul qilib yurish kerak. Ushbu retrovirusga qarshi preparatlarni o'z vaqtida qabul qiladigan, erta bosqichda aniqlangan, OIV bilan kasallangan bemorlarda bugungi kunda ishonch bilan ayta olamiz, o'sha boya yuqorida biz aytgan OIV bosqichi ga bormaydi. Bormaydi va hayotda normal inson. Xuddi sog'lom insondek umrini davom ettiradi, o'sha qarilik gashtini ham suradi vaqti kelib. Qanday sog'lom odam qanaqa yashasa, xuddi shunaqa turmush tarzini davom ettiradi. Albatta bu o'sha preparatlarni o'z vaqtida qabul qilib shifokorlarning ko'rsatmasiga rioya etilsa. Ana endi ruhiy qismiga o'tamiz. Ya'ni mana shunday narsa bor, ya'ni jamiyatga integratsiya qilinishi va albatta bunday holatda odam jamiyatda to'laqonli faol ishtirok etish kerak. Ishi bo'lishi kerak, kasbi, masalan, uchun bemalol munosabat endi bu tomoni hamda munosabatlari kirisha oladimi? Nega bu narsani so'rayapman? Negaki u jamiyatdan qancha ko'p ajralaversa, shuncha ruhiy holati nestabillashib va keyin alamzada balki bo'lishi mumkin va qandaydir qasd olish holatlari bo'lishi mumkindir. Balki shunday, balki yo'qdir. Bu shunchaki savol ko'rinishda. Sizlar mutaxassissizlar qanday ishlaydi? Shunday bo'lishi mumkinmi va oldini olish uchun nima qilinmoqda? Bo'lishi mumkin albatta. Bo'lishi mumkin, chunki kasalligini eshitgan odamda albatta ruhiy zo'riqish bo'ladi, turli tushkun holatlarga tushish mumkin. O'sha paytda bizada markazlarda psixologlar faoliyat yuritadi. To'g'ri, aytishingizda mumkin bitta psixolog hamma bemorni qamrab ola oladimi? Bitta. Yo'q, bundan tashqari nodavlat notijorat tashkilotlar bor bizada. Bemorlarga ruhiy, ijtimoiy, psixologik yordam ko'rsatuvchi nodavlat notijorat tashkilotlar bor. Bizani yurtimizda faoliyat yuritadi ular. Ular bemorlar bilan bevosita xuddi shunaqa tushkunlikka tushgan, hayotdan nima deydi, ishtiyoqi so'nib ketgan yoki qanaqadir bir agressiv holatga tushib qolgan bemorlar bilan individual ravishda turli yo'nalishlarda ishlashadi va ularni o'sha tushkun kayfiyatdan olib chiqib ketib, o'sha jamiyatda o'zlarining o'rnilarini topish uchun xizmat ko'rsatish, ayniqsa oxirgi yillarda bu siz berayotgan savol OIVga qarshi kurash tizimida eng asosiy yo'nalishlardan biri bo'lib hisoblanmoqda, chunki ruhiy tushkunlikka tushgan bemor preparatlarni ichishdan bosh tortish holatlari ko'p bo'ladi va ruhiy tushkunlikka tushgandan keyin ruhiy faktor nafaqat OIV infeksiyasi, umuman barcha kasalliklarni rivojlantirishga sabab bo'ladigan yetakchi omil hisoblanadi ruhiy faktor. Ana o'shaning uchun shu narsalarni oldini olish maqsadi ularni ruhiy ijtimoiy qo'llab-quvvatlash hozirgi kunda eng asosiy yo'nalishlardan biri. Ana endi yana bir savol, ya'ni maxfiylik. Ya'ni maxfiylik qanday ta'minlanadi? Ta'minlanishi kerakmi? Nega? Va ta'minlanmasa, ya'ni gap tashlash deydi-ku, ya'ni mana bu mamlaqa ekan deb gap tashirsa chora ko'riladimi bunga? Faqatgina bizda shifokordan shifokorga ma'lumotlar masalan berilishi mumkin. Shu agarda oilaviy oilaviy o'zining hududiy poliklinikasiga ham mas'ul xodimlar bor edi. OIV infeksiyasi bilan shug'ullanuvchi. Shu OIV infeksiyasi bilan shug'ullanuvchi bu bosh shifokor bo'lishi mumkin yoki bosh shifokor ma'vuni bo'lishi mumkin yoki bosh infeksionist. Ulargagina o'sha ma'lumot aniqa beriladi bizni OIV markazlarida. Ma'lumot ba'zi kerakli odamlar ichida bo'ladi. Biz o'zimizda ham o'sha ma'lumotlar maxfiyligi saqlanadi. Endi mana hozir ko'rsatuvimiz o'z yakuniga yaqinlashmoqda. Endi xohlardikki, tomoshabinlarga mana ma'lumotlar berib o'tdik. Lekin baribir mutaxassis sifatida balki sizlarning to'g'ridan-to'g'ri murojaatingiz bo'lishi mumkin. Va oldini olish uchun, profilaktika uchun shu tekshirtirishga borish bo'yicha yoki ehtiyot choralari bo'yicha aniq ko'rsatmalar, maslahatlar bering va jamiyatda shu tolerantlikni oshirish uchun ham OIV holati bor insonlarga u bo'yicha ham tomoshabinlarga bir maslahat yoki o'zingizning so'zlaringiz bo'lishi mumkin, ular bilan ham marhamat ulashing. Marhamat. OIV infeksiyasini aholi orasida tarqalishini oldini olishga birinchi navbatda e'tibor berishlarini talab qilardim, murojaat qilib qolardim. Har bir inson yiliga kamida bir marotaba bo'lsa ham shu tibbiyotda tibbiy ko'riklardan o'tishlarini. Albatta shu tibbiyotga murojaat qilayotganda yuqorida ham aytib o'tgandim, o'sha bir marotabali tibbiyot asbob uskunalaridan foydalanishlarini. Rahmat. Rahmat fikrlar uchun. Sizda ham murojaat bormi? Murojaatim bor. Bu OIV kasalligini boy infeksiyasini aytdik. Yosh tanlamaydi, jins tanlamaydi, mavsum tanlamaydi degan kasallik. Shuning uchun har bir bemorimiz davolash profilaktika muassasalariga murojaat qilayotgan paytda shu shifokorlarimizning ko'rsatmalariga binoan qon topshirib OIV infeksiyasiga tekshirilishini murojaat qilib qolardik. Va faol bo'lishingizni so'raysiz, ya'ni o'zingizni o'sha tashabbus ko'rsatib. Endi OIVga tekshirilishing kerak degan paytda nimaga men OIVga tekshirilaman? Menda klinika yo'q degan bemorlarimiz ham ko'pdi bunaqa ahvolda.
Shuning uchun nikohlanuvchi yoshlarimizni tanishlariga bormasdan bittagina o'sha 5 ml qon bilan topshirib, OIVga tekshirilgandan keyin to'yni artistni belgilashni murojaat qilamiz. Rahmat. Rahmat ko'rish uchun Odina opa, sizda qandaydir fikrlar, xulosalar paydo bo'lmiş kursida paytida. To'g'risini aytadigan bo'lsam, hozir qon bosimim oshib ketdi, bolam. O'tirib, mana dori ham ichib oldim. Mana Aleksandr ukam ko'rib turibdi. Lekin men o'sha yoshlik paytlarimni esladim-da hozir o'tirib. O'sha ota-onalarimiz, ota-bobolarimiz davrida bunaqangi rasvo kasallikni hech kim hech qachon eshitmagan. Bizni o'sha davrda tarixlarimizda bo'lmagan. Bizni zotimiz tugul avlodimiz mana shu yurtimizga, mamlakatimizga bunaqangi yomon zararli kasallik umuman kelmagan. To'g'rimi, onajonlarim? Lekin u paytda tarbiya zo'r bo'lgan bolam. Bu kasallikni kelmasligini birinchi sababi, yo'qotishimiz sababi yoshlarimiz hozir mana ota-onalarni tarbiyasini mustahkam olish kerak. Ota-ona kimligini bilish kerak. Jigar bag'ir kimligini bilish kerak. Bilmasdan turib har xil narsalarga o'zini urishib, haligi qizlarimizda or degan, nomus degan, vijdon degan narsalar bo'lgan. Bir arzimagan gapni eshitganda mani bir sinfdoshim o'zini o'zi osib o'ldirmoqchi bo'lgan bola. A bu nimasi bizning yurtimizda? Haqiqatan ham mana ukam aytgandek bizning mentalitetimizga bunaqangi rasvo narsalar hech qachon yarashmagan, yarashmaydi ham. Biz buni tozalashimiz uchun albatta farzandlarimizni boshidan tarbiyalashimiz kerak. Bolalarimizni mahkam ushlashimiz kerak. Bu nima bu? Mana klublar nimasi uka? Buni ota-onalari yo'qmish qizlarimizni. Ey qiz, qayoqqa boryapsan? Yarim tunda nima qilib yuribsan? Nima ish bilan shug'ullanyapsan? O'qiysanmi, odam bo'lasanmi? Kelajakda biz uchun bizga bir oltin toch kiydiradigan farzandlar qolish uchun o'qishing kerakmi san? Ha, bir nars kasb, yaxshi bir kasbkor egasi bo'lishing kerakmi? Bu nima yurish deb ota-onalar ham mahkam turish kerak. Hozirda ayniqsa. Fikrlaringiz, rahmat fikrlaringiz uchun. Rahmat. Mana shuna deb o'ylayman. Men o'zim ham ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldim, xulosalar chiqardim. Shu kelajakda mana shu doktorlarga borganda ham uyalmasdan shartta-shartta aytish kerak, sterillanganmi? Akajon deb bemor so'rab o'rish kerak ekan. Ular ham mana mas'uliyatni his qiladi. Ular bo'yicha ham normativlar qilingan va albatta shu aytganingizdek betartib hayot tarzini kechirmaslik kerak va doimiy ravishda mana shu biz yilda bir marta deyildi, yilda bir marta test topshirishimiz kerak. Bundan ham uyalishimiz kerak emas. Anonimlik ham bor ekan. Ertaga yoki reja qiling. Mana shu hafta kelgan hafta reja qiling, boring tekshirtiring. O'zingiz uchun ham halovat bo'ladi. Qandaydir balki voy, menda bo'lsa-chi deb o'ylayotgandirda kimdir. Bo'lishi mumkin. O'tgan hafta tish doktoriga borgandim yoki yarim yil oldin qayerga doktoriga borgandim. Bo'lishi mumkin. Boring tekshirtiring. Bu muhim, negaki boshqalarga ham yuqtirib qo'yish xavfi bor-da, to'g'rimi? Sog'lig'ingizga e'tibor bo'lmang. Eng muhimi shu. Rahmat. Shuning bilan ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Xayr. Sizlardan, sizlardan minasan so'ramoqchi edim. Assalomu alaykum. Ha, assalomu alaykum. Shuni ataylab, mana bittasi kasal, ha? Qurol bu, avtomatda birovning uyida bor. Hech kim bilmaydi. Aleksandrga kameraga savol chiribman. Suhbat davom ettiraylik. Ha, nima so'rayotgansiz? Borib, mana sen bo'lsa, men pulni oldim, menga anuni o'ldirib ber desa. Ish bo'lishi mumkinmi shunaqa narsa ham? Bo'lish qurol ekanda bu. Masalan, pul, yo, mana qarang, birovlar ataylab, birovlarni o'ldirib yurganlar bor ekan. Uni tagida ataylab o'ldirganini tagida pul ham turgan bo'lishi mumkinmi? Men menga ma'lum deb qilib bermayman. Albatta. Bo'lishi mumkin. Bo'lim shunaqalar chiqdi. Mening fikrim endi aholimizcha bu darajada bo'lib ketdi. Yo'q, endi bu tubandikka. Yaxshi bor yerda yomon bor, yomon bersa hamma narsa bo'lishi mumkin. Lekin boyiga anaqangizga savolingizga qaysi o'choqlarda ishlab boriladimi? O'choqlar mana ichki ishlar bilan hozirgi kunda butun respublikamiz bo'yicha ishlar olib boriladi. Reyd, tungi reydlar, o'sha spa salonlar bormi? O'sha tungi klublar bormi? O'sha o'zini maxsus joylariga yamala deyiladi. Yamala deydi. O'sha yerga borib ishlar olib boriladi. Ularga o'sha yerda tezkor usulda testlar o'tkazib, agarda o'y infeksiyasi aniqlanadigan bo'lsa, agar siflis kasalligi, teritanosil kasalligi aniqlanadigan bo'lsa, darrov choralar ko'riladi.